Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan do'stlar. 2025-yil 12 avgust sanasiga Platrina 4 листый anjir shoptollarimizni ko'ringlar, do'stlar. Mana ko'ringlar holatini, калибровка si yirik bo'ladi shoptollarimiz, keyin hosildorligi juda serhosil. Bizni kuzatib borayotgan подписчик obunachilar. Hozirgi kunda ichki bozorga 30 ming so'mdan sotilyapti 1 kilosi. Mana bu tomonlardan ko'rishlaring mumkin. Калибровка si yirik. Ular ko'rsatishdan maqsad, yilgi noyabr oyi ko'chatlar tayyor bo'lyapti. Shulardan bog' qilishni tavsiya beramiz. Biz yo'qotib qo'yguncha kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Shoptoldan bog' qilaman degan tanishlar bo'lsa, shu videolarni jo'natib, biz bobo dehqonlarning mehnatiga layk bosib, bizni qo'llab-quvvatlab turinglar, do'stlar. Mana bu tomonini yaqinlashtirib ko'rsating mana. Ko'ryapsizlarmi holatlarni mana, do'stlar? Mana bittasini uzib ko'rsatamiz sizlarga. Mana, do'stlar. Mazasi asal. Ichi sariq bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sizlarga yangilik ulashda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.